Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Milliy telekanalda Qo'zg'alon shouning yana yangi sonini guvohi bo'lishga tayyorsizlar. Bugungi Qo'zg'alon shouning mavzusi ijodkorlar orasidagi munosabat. U kim bo'lishidan qat'iy nazar, ijodkor juda keng ma'noda tushunamiz. Xonanda, sozanda, rassom, bastakor, shoira, xullas kalom, har bitta odam bu hayotda o'zicha ijodkor. Lekin biz san'at sohasida ijod qiladigan insonlarni Qo'zg'alon shouga taklif etganmiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, biz tayyormiz. Boshladik Qo'zg'alon shou. Ochig'ini aytganda juda muhokamadan qo'rqyapman. Bekor qilasan. Dilshod, chalsang shohra shohra. Bo'ldi, pasayamiz. Biz bugun Qo'zg'alon shouning navbatdagi soniga ajoyib ikkita ijodkorni taklif etganmiz. Qolaversa ekran qarshisida bizni ko'rib turgan ijodkorlarning ichidagi haqiqatlaridir balkim. Ana shu aytolmagan haqiqatlarni bu san'atkorlarimiz ijro etib berishga harakat qilishadi. Malika Egamberdiyeva hamda Zohidaxon ajoyib ikkita xonanda singlimiz, sizlarga ma'lum va mashhur, yaxshi tanish bo'lgan. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar qizlar. Assalomu alaykum. Sizdek go'zallar orasida o'tirib boshlovchilik qilayotganimda benihoya xursandman. Qo'zg'alon shou, qo'zg'alon shou de. Mana bir qo'zg'alon qilib ketasizlar. Qatta qizlar bo'lsa, qatta ayollar bo'lsa, o'zi qo'zg'alon bo'ladi-ku. To'g'ri malika? Uyla tinchmish qilib qo'zg'alon yo'qmi? Zohida, qo'zg'alon yo'qmi? Yaxshi. Hali kun televizorni shunday qo'ysam, bir qo'shiq aytayotgan ekansiz. Juda chiroyli qo'shiq chiqibdi. Navruz haqidamikin, bahor haqidamikin, lekin boshqa kanalga shunday olsam, Zohida xonim qo'shig'ini. O'rik gullaganda degan qo'shiq bor. Adashmasam, Hamid Olimjon she'ri edi. Bir xil qo'shiq aytyapsizlar. Endi bitta savol qizlar. Ijodiyatlarga avval bosh baraka, gap bo'lishi mumkin emas. Tirichilikni qilinglar, san'atni qilinglar, lekin bir xil qo'shiq aytish qanaqa qilib bo'lishi mumkin? Kimma aybi bu yerda? Voy, nimaga o'chirib qo'yding? Uni nimasini ko'rasiz? Na ovozi, na husni bor. Besuni qaysemiz, mana bunaqa. Bastakoringlar bittami nima balo? Yo, endi jabr qilmasdir, O'tkir aka. Ularni yo'nalishi boshqa, misol uchun meni yo'nalishim boshqa, men cover ijodkorman. Ya'ni cover degan janr chiqadi. Cover degan janr bor, uni bilasiz. Cover degan janr. Cover. O'zgartirilgan. O'zgartirilgan janr deytganman. Tarixda qolish bunaqa bo'lmaydi. Tarixda qolish uchun esa haqiqiy ijod qilish kerak. Pul sarflaganman, vaqt sarflaganman. Mana ham aytishga haqqim bor-ku, to'g'rimi? Ha, albatta, albatta. Buning ustiga ustozlarning qo'shig'i deyapti malika, mana deyishlar mumkin. Ustozlarning qo'shig'ini xolagan odam olib chiroyli qilib. Agar ustoz hayot bo'lsa, ruxsatini olib aytganginda men aytsin. Albatta, menga ruxsatini berganlar. Muhabbat Shamayeva ustozimiz o'zlarini oldilarida ijro etib berganman bu qo'shig'ini, duo qilganlar, hatto ko'chalar qo'shig'imni ham aytdingiz. Yo'q, men maniki demoqchi emasman. Menga meros qolgan demoqchi. Imtihondan o'tganman demoqchiman. Ha. Siz so'raganmisiz masalan? Endi qana qilib so'rayman ulardan? Ha, hayotimda ko'rmagan bo'lsam. O'shade. Ko'rganman ayolman, o'zim ham hurmat qilaman. Mayli, siz o'sha qo'shiqni keling, Zohida o'sha qo'shiq mayli. Yana bitta O'tkir aka san'atkorlarni ko'p qiynaydigan mavzu ham bordi. Masalan, men o'sha kuni bir roga bordim. Navbatlash. Men ancha kutib qoldim. Men bordim, lekin ancha kutdim. Sizlar shu qo'shiq to'xtatmaysizlar. Administratorlarimiz chiqishyapti. Hozir navbat berishadi. Biz kirib olganmiz, tayyorgarlik ko'rib turibmiz. Hozir berishadi, hozir. Bular navbatchi san'atkor, ha? Bular navbatchi san'atkor, bular ketma-ket qo'shiqlarni to'xtatmasdan aytib, navbat bermay bizni ikkinchi boradigan joyimizga bizni kechiktirib. O'tyapman 30 dan, o'tyapman. Men seni hali ham kutyapman. Surilib ketdi, reja buzilib ketdi. Reja buzilib. Opajonim, mehribonim. Endi bu gapni siz noto'g'ri gapirdingiz. Opajonim deyman. Hurmat qilaman siz, lekin hozirgi gapingiz noto'g'ri bo'ldi. O'zingiz o'sha to'yga yarim soat kech qoldingiz. Nima qilaylik? Qandingmi? Davringmisi? Kech qolish bu qanaqa masalan, to'g'ri, har bittamiz o'zimiz vaqtimiz bor, lekin yo'lda masalan yo'l tirband bo'lishi mumkin. Probka, probka. Nimadir hozirgi kunda yangilik emas bu. Hamma yo'nalishda o'sha aynan biz bir roga boradigan paytimizda mashinada tirband bo'ladi. O'sha paytda masalan men samolyotim yo'q-ku, men vaqtiga yetib borishim kerak. Vertolyot oling, vertolyot. Chiqsa albatta. Endi uni to'y egasiga tushuntirib bera olmaysiz deyman. Mana misol uchun. Endi o'zaro hurmat bo'lish kerak, Zohidaxon. Albatta o'zaro hurmat bo'lishimiz kerak. Masalan, ertadan keyin men dejur bo'lgan paytimda, men navbatchi san'atkor bo'lganda siz kelsangiz, men ham sizga teskari qarab, menga shunaqa qiluvdi-ku deyishim shart emasdi. Hurmatingizni qilib berishim kerak, to'g'rimi? Keyin bizda shu narsa o'zbekchiligimizda tarbiya berilgan, yosh katta san'atkorga ashula aytayotgan bo'lsangiz, kerak bo'lsa. Hozirda gap yo'q.
Hazır yaşta tüm... Ya bu nasıl ananı ki? Yok, bana özümüzden töyge barımız Melike, yaş yaş ülkelerimiz, sinirlerimiz oturadı. Uğrundan durmuyorduk o. Bence cay versin değil mi? Lekin faraset bu ilişki gerekiyor, terbiye edin. Şimdi bu, mesela insan da uzun maneviyatı gibi bağlı da utkirek. Mesela biz sanatkarlar maneviyat tarikat uçusumuz, tarikibat uçusumuz. Bizge karab, biz eğer birbirimizi hürmat kılması kiyin, halk bizge Instagram orkali yazıyorken komentariyasından hafa bu mesela bu arada. Çünkü biz uzara birbirimizi. Ya mesela sanatkarlar rasmlariga, video lavhalariga komentariyalar har xil negativ gaplar qoldirishadi fikrlar. Masalan, biz xafa bo'lamiz, nima haqqi bor, lekin biz o'zimiz to'yda, xalqni oldiga chiqqanda bir-birimizni hurmatimizni qilmasak bu qanaqasiga? Masalan, men sizdan ancha oldin san'atga kirib kelgan san'atkorman. Yo, mana to'xtang, konkretroq gapiraylik, aniqroq o'sha to'yga boribsizlar, xizmat qildilar. Nima uchun to'xtatib navbat bermadingiz? Gadoning dushmani gadomi? Men sizga tushuntiraman. Bor gap ekanda dedi. Bahonada bu, bahonada. Hozir zamonaviylashgan hamma to'ylarimiz buni bilasiz. Organizator kiydigan narsa bor, ssenariy degan narsa bor. Shuncha biz xizmatlarga chiqamiz, dejur bo'lamiz, bizga organizator ssenariy beradi. O'tta har bitta san'atkor soatlab to'y egasi bilan kelishiladi. San'atkor yarim soat, bir soat kech qolsa, biza gap eshitamiz. Nimaga sizlar dog'avor qilmagansizlar, vohliroq deydi. Opa, u yog'ini ham tushuningda endi biz. Seni bilmagan ekanman. Endi hozir bitta narsada Zohida, masalan, mana bu bizning fikrimizga, biz gaplashayotgan hozirgi mavzuimizga hamma har xil qarashi mumkin. Lekin men bitta narsani aytamanki, bir-birimizni hurmat qilaylik, faqat hurmat kerak. Bo'ldi. Oddiy xalq ham buni tushunadi. Masalan, men bularni hurmat qilaman, bular mendan yoshi katta desangiz, hech vaqt sizga kelib, nimagaki siz chunki bu oilaviy tarbiyangiz. Bu narsa hech kim kirib sizdan yon atrofdan sizga fikr bera olmaydiki, nimaga sen buni unaqa qilding deb. Mani opam, mani qadrdonim bo'ldi, menga navbat berishim kerak. Bizda shu narsa yetishmaydi. Borasiz, navbat kutib yoki hattoki biz sabrimiz chidamaydi, to'rtta ashulardan ozgina bitta ashulni qo'shib aytsa, masalan, u kelishgan bo'lishi mumkin, to'yda egasi 5 dona aytib berasan degan bo'lishi mumkin yoki 6 dona. Shuni savol qilib bermoqchiman sizga. Qarang, hozir Zohidaxon. Mana sizam xonandasizlar, to'yga borasizlar, tadbirga, bayramga borasizlar. Shoshib turadi hamma. Ayniqsa shu bir ro'yga kelganlar shoshib turadi. Endi qara. Shoshmasa ham shoshadi o'tkazadi. Ha, shoshib turmasa ham anta to'rtta to'yim bor deb bahona ko'p. Sizda ham bor, Zohidada ham bor, hammangizda bor, xullas kalom. Menda yo'q, sabab men ishlatmasman. Aytdim, ha, tuzuq ashulalar aytardingiz. Nima bo'ldi desam, "Ey, bormayman to'yga." Pulini berib to'yni egasi sizni chaqiradi. Ay, kela o'yladi. Qarab turing. Kelasiz. Mana hozir aytdingizki, 4 ta yo 5 ta qo'shiqqa kelishiladi. Lekin kesish degan narsa bor. Kompyuterda Zohida aytgandek, hamma narsa zamonaviylashib ketgan, texnika kuchayib ketgan. 5-ta 6-ta qo'shiqning o'rniga 2-ta dona, agar vaqtini qo'ysangiz, 2 dona butun qo'shiqqa aylanadi shu. Sakrab, kesib o'tib ketaveradi. Sizlar ham shunaqa qilasizlarmi, qilmaysizlarmi? Nima uchun shunaqa qilasizlar? Unisi kelib, voy shularni so'raydi. Uni aytasan, bunisi kelib, boshasini aytasan deydi. Men shetdan bo'lib ketdim deydi. Yo, menda uchramaydi, lekin men ko'p kuzatganman boshqa san'atkorlarni, repertuarlari ko'pligidan, boyligidan, masalan, xalqqa tanish bo'lgan yoqqan qo'shiqlari ko'pligidan. Azgina bir chingil bir chingil. Ikki kuplet qilishadiki, xilma-xilligini oshirishdi. Demak, xonanda qo'shig'ini kesmasligi uchun repertuari boy bo'lmasligi kerak ekanda. Yo, unaqa emas. 4 dona, 5 dona shular bo'lsa, shuni hammasini boshdan oxirigacha aytar ekanda. Endi kechirasiz, u hozirgi yoshlarimiz ham, hozirgi to'y qilayotgan odamlar ham juda bir besabrda odamlar, boshqasiga mana naqa qil deb shu hammani joniga tegadi-da, to'g'rimi opa? To'g'ri. Ayniqsa jonli ijroda, masalan, hozirgi kunda jonli ijroda talab kuchayapti. O'tkir aka, endi siz bizning dardimizni eshiting. Qo'zg'alonga biz bekorga kelmaymiz, mana siz chaqirtiribsiz. Bizning asosiy mavzuimiz hozir ikkita san'atkorning o'rtasida, to'g'ri, lekin xalqqa ham tushuntirib qo'yishdi. Mana naqa qilib urib san'atkorning medasiga tegish ham bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Hofizoda kelib, "Hofiz aka!" desa, "Hofizam, ho" desa, "Voyaga 11 da yana bitta qo'yib yuboring." Bunaqa qilib nima qilmaydingizga tegyapti muxlislar? Bu yerda o'ynayotgan odamlar to'g'rimi Malika opa? To'g'ri, so'zingiz esingizdan chiqib qoladi. O'tkir aka. Ijro etayotgan so'zingiz. Kechirasiz, qanaqa so'z esingizdan chiqadi, palagramma ku. Yo'q, biz jonli ijrodamiz. Biz jonli ijrodamiz. Qaysi to'yga borsangiz jonli etasizlar. Voy, seylachi. Shaxsan men javob beraman. Hamma sozandani bitta qilib disketga tiqib cho'ntagiga solyapti. Butun sastab yonida ketaveradi, maza qilib. Ikkita o'yinchisi ham bor ichida raqqasasi. Kerak bo'lsa. Sizga javob beraman. Biz to'yda 100% bo'lsa, undan bir 80-70%ini instrumental tarzda ham jonli 100% jonli etamiz. Bo'lmasa bitta bunaqa kichkina imtihon chaqiraylik, hali bir jonli etadigan bo'lsangiz, mana tomoshabinlar qarab turibdi, mana pastda ijodkorlarimiz o'tirishibdi. Qolaversa, mana qo'zg'alon shouni ishtirokchilar bitta jonli eshitaylik. Mana shu
qo'shig'imizni aytamiz hozir. Bitta joyga kirgandan keyin. Bahor haqidagi qo'sh, men televizorda bir xil qo'shig'ingizni ko'rdim-ku. Bir singil, bir singil shundan bitta eshitdik qani. Zohidaxon. Bo'ldi, gapni aytamizmi? Ko'rsat. Yo, bitta aytinglar, siz boshlang, keyin Malikaxon davom ettiradi. Yo, siz boshlang, bular davom ettirsinlar. Boshlang qani. Qo'shuv meniki deb o'tdi shekilli bo'yi. Muhammad Shamayeva. Notaris orqali xat hujjat qilib berdi. Yo, unaqa degan. Qal. Novdalarini bezab g'unchalar tongda aytib hayot otini yor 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 yoring mani sizdan ham eshitdik va shaboda qurg'ur ilk sahar olib ketdi gulning totini yor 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 yoring mana har bahorda shu bo'lar takror har bahor ham shunday o'tadi mana senga olam olam gul gul etagingga siqqanicha ol mana ayta olaman jonli Zohidaxon lekin to'yga bir ro'ga borsam palagramni ishlataman bilib qo'yinglar sen ketmon bilan belga solasan men oyog'iga o'roq bilan solaman sizlar ja hammasi jonli etmaysizlar qo'zg'alon shouga keldik deb endi alam qiladigani nima o'tkir aka aynan siz jonli ijroda kirib aytib turasiz kelib biz sizni jonli ijroda aytishingizni bilamiz iltimos bizga fonogramma qo'yib bering degani alam qiladida xuddi mana sozandalar bilan biz oylab repetitsiya jarayonlari tayyorgarlik jarayonlarini olib boramiz hammamiz vaqtimizni shunga sarflab borib ijro etsak insonlarni manimcha shu qulog'i o'rganib qoldi o'sha muxlis ham haq nimaga deding pulini to'lab qo'yganda endi to'g'ri shuning uchun biz ham keyin qolgan 20% fonogramma aytishga majburmiz ha unaqasiga ham bunaqasiga ham urib ketaverasizlar albatta lekin biz fonogramma ijro etmaymiz bo'pti maqtavermi voy-voy 80% o'sha 20% man chiqarib berdim hozir sizga o'sha 20% DJ ishlaydi bizani to'yda o'sha DJ ham fonogrammaga kiradi endi o'tdi man chiqib aslida DJ ishlaydi lazer show ishlaydi balo ishlaydi ba'zan DJ ishlamaydi o'sha fonogramma eng muhimi o'zi ishlamasa bo'ldi xullas kalom bir xil qo'shuvni mavzuyimiz shundan boshlandi xonandalarni shu bir xil qo'shiqqa murojaatidan boshlandi iltimos hamma o'zini yo'lida ijod qilsa yangilik yaratsa mani nazarimda muxlislar ko'proq xursand bo'lsa kerak a Zohidaxon Malikaxon qo'llab quvvatlash kerak bularni bular ham bir umrga keyin unutishmaydi albatta harakat qilamiz hali ustozlarimizni qo'shiqlari judayam ko'p arxivda endi ko'p aytamiz ularnikini deng ko'p aytamiz ijro etish niyatimiz ko'p mayli endi muxlislarimizni hukmiga havola hukmiga havola va mayli ular uchun duet ijro etib qo'ya qolamizmi shuni birga aytamiz mayli duet aytasizlarmi yolg'iz yakka yakka xonish qilasizlarmi eng muhimi qayerda qayerda xonandalar sozandalar ijodkor ahli ko'rishganda mehr oqibatni yo'qotmanglar navbat talashmanglar iltimos sizlardan bu kelganda siz to'xtating bu kelsa siz to'xtating lekin man xizmat qilayotgan joyga kelinglar man umuman to'xtamayman sizlarga omad tilaymiz malikaxon Zohidaxon sog' bo'linglar qo'zg'alon shouga kelib haqiqatlarni gapirganinglar uchun kattakon rahmat ijodinglarga omad sog' bo'linglar chal ana yana biz ham ko'rsak uzr so'rayman kechiring yo'q yo'q hech qisi yo'q hech qisi yo'q rahmat yuring yuring bo'ldi ana shunaqa qo'zg'alon shouga kelsa achom achom to'yda ko'rishib qolsa ijod ahlini qo'zg'alon shouga taklif etsangiz televizorda ko'rsatadi hamkasblar nima deydi deb chiroyli gapirishga achom achom qilishga shirin gaplarni to qilib gapirishga usta bo'lishadi lekin to'y hashamda tadbirlarda bayramlarda xizmat joylarida ko'rishib qolsangiz qo'pol bo'lsa uzru bir birini go'shtini yeyishgacha tayyor turadigan san'atkorlar ham bor asosan chekka chekka qishloqlarda ular bor nima qilasiz guruch orasida kurmagan bo'ladida biz navbatdagi ijodkorlarni taklif qildik o'ylaymiz bu ijodkorlar bir biri bilan juda ahil ijodiy hamkorlikni olib borayotgan Nargisxon taxallusi bilan mana ijod qilayotgan Nargizaxon singlimiz hamda Dilshodbek xonanda ukamiz biri shoir biri xonanda
Mən bastakar roldə bugün mən oturub duraman. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xoş. İcad ahlida nima yangiliklar? Xonandalarni hozir eshitdik, mana shoirlardan eshitdik. Shoirlarda nima gap? İcad ahlida shoira ham bastakoraman. Siz bastakorligim o'qib qo'ydingiz. Bo'lmadi, bastakormasman, o'rtalama chiqib bastakorlikda. She'r yozganmiz. Bastalab. Hozir shoirlarni ishi yaxshi. Qaysi ma'nodaki xonanda ko'paygan sari buyurtmaga she'r yozish Bu tomonlama yaxshi, lekin bitta yomon tomoni bor. Qo'shiqchilar har doim hamma qo'shiqchi demayman, ba'zilari. Ko'pchiligim ha, mana tekizib aytaman. She'rni zakaz qilishadi. Buyurtma qilishadi, lekin she'rni buyurtma qilishadi. She'r bitguncha har kun SMS yozishadi. Har kun tinch qo'yishmaydi endi. She'rni shunday yozib bo'lib jo'natganingizdan keyin yo'q bo'lib qoladi. Demoqchisizki, puli to'lanmaydimi she'r? Ha, to'lanmaydi. Kim men boshlayman yozishni. Bilmaydi ham deydi. Shu taraflari ham bor. Masalan, u she'rni biz ishlatib yoki qo'shiq qilib televizorda ko'rib qolib, keyin yozsalar ham mayli, masalan, uchun. Lekin yo'q, to'xtab turing. U she'r nimadi savol? Nimaga yozdi? Shu savolga hozir javob beramiz. Dilshod, savdo sotiqni o'zbekni, hali nima deydi, sharqni bozorini o'zining qonun qoidasi bor. She'r yozildimi, demak bu egasiga yetib bordimi, uni puli to'lanish kerak. U aytilsa aytilmasa, mani nazarimda. To'g'ri, chunki mehnat qildim men, uni yozdim kechalari, 2 xil, 3 xil variant yozdim, yoqqunicha yozdim. Lekin baribir nimadir ayb topishadi. Siz hozir Dilshodga tekkizib aytayapman, deb sal-sal yaqinlashyapsiz, kerak ochiqroq gaplashinglar. Lekin qo'zg'alon shou kelgandagi qo'zg'alon bo'lish kerak-da. Jim o'tirsangiz qo'zg'alon shoudir. Maqbul. Yo, siz bunga she'r yozdingizmi? Yozib berdim. Aytdingizmi siz bu qo'shiqni? Yo'q, aytmadim. Nimaga aytmaysiz? Yo, endi, yo, qarang. Nimaga she'r aytdingiz? Yo, qarang, bunaqa anaqa qilaylik. Qalbingizga aytmoqchimisiz? Bizni oddiy qo'shiqlarimiz mana shu o'zimizga yarasha, mana shu auditoriyaga moslashgan, hozirgi tomoshabinga moslashgan, bitta ikki marta aytiladi, yo'q ketaveradi. Yo, bozorga bordingiz. Deylik, tishkala tomoqchisiz. Deylik-a. Siz menga tushuntiryapsiz-a hozir? Yo, bularga tushuntiryapman. Ha, bularga tushun. Bularga yeting. Tishkala oldilar. Tishkala oldim. Qarab, misol uchun u odam yetadi endi, shikolatdan oling, mana taklif qiladi, mana mana turshi bor, mana mana shikolat bor. Aytarashmang. Aniqroq gap. Yo, qara, misol uchun yoqsa olaman, to'g'rimi? To'g'ri. Bormas edim, sog' bo'lsam bu ishni qilmas edim. Yoqsa, ha, bu yaxshi shikolat ekan, demak. Endi uni siz buyurtma qilmagansiz siz. Uni xalqqa kim xohlasa oladi deb yozilgan. Endi sizni she'ringiz siz shaxsiy she'rda, shaxsan siz buyurtma qilgansiz. Yo'q, shaxsiy endi u she'rni ham misol uchun hamma shoirlar bilan ko'p. Hop, endi men sizga shuni boshqacha tarafini tushuntiraman. Bu yerda mana shikolat yo'q, shikolat yo'q. Siz buyurtma beryapsiz shikolat fabrikaga, menga ko'k rangli, yaltiroqli mana shunaqa shikolat qilib beringlar, men uyda mehmon kutmoqchiman dedim. Mana fabrikadan shikolad keldi, siz uchun maxsus. Usti ko'p. Keldi. Siz bundan qaradingizda, "Ha, men buni olmayman." deyormaysiz-ku. Sizni buyurtmangiz uchun kelyapti. Keyin men uni kimga sotaman? Sevichkadan allergiyasi bo'lsa boshqalar. Yo'q, endi ichini ham yaxshi qilish kerak-ku uni. Deylik, she'rni deylik, nima ma'nosi yoki? Yo'q, qarang, nimaga yoqmadi, bilasizmi? Ozodbek Nazarbekovni yig'larmisan degan qo'shig'i bilan Qaro ko'zim degan qo'shiqlari bor. O'sha ikkalasini men yozganman. O'sha ikkalasi daqa bo'lsin, dedilar. Endi ma'nosi degan joyi bor. Ma'nosini ham yetimlar haqida bo'lsa, yetimlar haqida yozdim, sevgi haqida bo'lsa, sevgi haqida. O'shani men tasavvur qilishim bo'yicha, chunki men bastakorman, uni musiqa bo'lgandan, musiqa qo'yilgandan keyin undan ham zo'r bo'ladi, Ozod akanikidan ham zo'r bo'ladi, bilaman. A yozib jo'natsam bo'ladi, yo'q, menga o'shanaqa kerak dedilar. A unda o'shani aytib qo'yaqo. Yo'q, ijodkor odam baribir ichidagini gapiradi. To'xtab turing, Dilshodbek. Xo'p, o'shanaqa bo'lsin deyapsiz. Mayli, o'sha shlager bo'lgan. Bir xil bo'lmaydi-ku. Urfga aylanib ketgan qo'shiq bilan o'shanga teng bo'lsin deyapsiz. O'zingiz she'riyatdan xabaringiz bormi, ozgina bo'lsa ham? Adabiyotdan xabaringiz bormi? Yo'q, meni she'riyatdan xabarim yo'q desam ham bo'ladi, lekin lekin biz nimaga talab qo'yamiz? U bilib yozyapti. Biz misol uchun ustozlarimizga ko'rsatamiz uni. Deylik, o'sha ustakamga, Alisher akamga mana deylik-a. Ustoz aka bilan Alisher aka yoqadi o'sha yer. Yo, endi siz qayerdan bilasiz? Chunki men Musoxon Nurmatovning shogirdiman. Musoxon Nurmatov Ozod aka bilan butunlay ishlagan odam. Buni tajir payzi shogirdiman deydi Musoxon Nurmatov. Shogirdiman deydi. Ustoz, menga o'sha yo'nalishni meni miyamga singdirib bo'lganlar. Meni yo'nalishim o'sha, siz so'ragan yo'nalish. Qo'zg'alon shouga hozir shoira bilan xonandani o'tkazib, meni qo'shig'im nimaga aytmadingni bu yoqasidan olib, menga yoqmadi she'ring deyish uchun emas. She'r yoqmagan bo'lsa bunga, she'rni qaytarib beradimi xonanda? Qaytarib beradi. Qaytarib bersa boshqa xonandaga sotib? Bemalol. Endi
ularga o'sha yer yoqmasligi mumkin-da. To'g'ri. Ha, u yoqmasligi mumkin. Mani mehnatim qog'ozda qolib ketishi mumkin. Ha. Sayoz so'zlar so'rashyapti bular. Ba'zi erkak xonandalarimiz aytayotgan qo'shiqlarni immuniteti past. Sayoz, hozirgi zamon bilan sayoz so'zlar. Endi qarang-da, mana hozir gapirgan gapingiz, qarang. Qaro ko'zim degan ash so'z haqida gap ketyapti. Qana qilib sayoz bo'ladi bu mavzu? Endi qarang, ona temasida, to'g'rimi? Mana har xil ona temasida qo'shiqlar bor. Mana rahmatli Obid aka ham gapirganlar, ona sutim totkim keladi degan qo'shiqlar ham bor. Ona totkim keladi. Ha, deylik, bunaqa qo'shiqlar ham bor, lekin mana ustozimiz beshga sig'maysiz-da. Yo'q, o'zi umuman qo'ymoqchiman. Taqdir menga yog'dirganda balolar oyog'imdan chalganida xatolar degan mana qo'shiqlar ham bor-da. Bu narsani she'rni qanaqadir zakaz deylik buyurtma qilganda ham ma'nolari shunaqa bo'lsin degan ma'noda men aytdim buni. Ik shu ma'nosi menga shu she'rni. Ma'nosi undan ham yo'qmagani uchun gana gapirdim. Ikki qator o'qib bera olasizmi? Dilshod buyurtma qilgan. Islomiysiz. Endi she'rlar ko'p, endi buyurtmalar ko'p ularda ham. Siz o'zingiz o'qib ko'rdingizmi she'rni? Yo'q, o'qib ko'rdim. Endi men bitta bularga buyurtma qilmaganman-da. Ha, ana gap qayoqda. Hamma mehnat qilaveradi, qilaveradi. Bular bu kishim xolaganini olib, o'shanga pul to'laydi, qolganlar mehnat kuyib qolib ketaveradi. Endi hozir siz haqsiz desam, bu xafa bo'lib qoladi xonanda. Xonanda haq desam, shoir xafa bo'lib qolsa. Hozir bu she'rni boshlanishi bu, hozir ijodni boshlanishi oldida turibsizlar. Ertaga she'r topilar, mayli, sizni kimi boshqasini, meni she'rimmi? U keyin bu bastakor bilan ishlash boshlaydi. Keyin bastakorni ham bu yoqqa qo'zg'olon shouga chaqirishimizga to'g'ri keladi. U narsa bo'ladi keyin. Yo'q, mana xonandalarda hurmatli muxlislar ko'rdinglarmi, bitta qo'shiq qanchalik azob bilan, qanchalik qiyinchilik bilan, qiyinchilik bilan dunyoga keladi. Kechirasizlar, G'ulom akaning uyi qaytdi desam, mana shular bo'lyapti-da hozir. Siz she'r yozasiz. Ashulachilik ozod tutasiz. Biz prodyuser bilan ishlaymiz. Deylik, sponsor deydi buni. Siz she'r yozasiz. Faqat she'r yozasiz. Boshqa narsaga rasxot yo'q. Lekin bizda sizdan she'r olganimizdan keyin bastalashimiz kerak. Musiqa bezakchisiga berishimiz kerak. Yo, shu she'r klip olishimiz kerak. Shu she'r o'lgurni aytmasangiz ham, bu ayol kishi ekan, mana qiz bola boshi bilan yozibdi. Hech bo'lmasa o'zbekda bor-u, rozi qilib ketgin deydi-yu. Qiyin, masalan, qo'shiqchilarimizga ham qiyin. Yo'q, men rozi qilishiga anaqa muhtoj emasman. Yo'q, men o'zimni assalomu alaykum. Men hozir shu ijodingizni hurmat qilib, kechalar uxlamang, tuyg'ularingizni hali yozganingiz uchun yozib choychaqa so'rayapsizmi, bo'ladi? Choychaqa kerakmi? Men shuni aytmasam, yarmini pulini to'lasa, sizning mehnatingiz qadrlangan bo'ladi. Yarmiga ham ko'nmayman men. Chunki meni anaqa mehnatimni anaqasi qimmat narxi. To'g'ri. O'zi bebaho aslida. Seni dadang rais olib keladi mayiz. Olib kelmasa mayiz, nupagadi zayiz deydi. Men o'sha qo'shiqni she'rini yozgan shoirni topdim. O'zining mehnatini qadrlagan odam yaxshi. To'g'ri, she'rlaringiz bebaho, uni qo'shig'i ham bebaho. Bizning gaplarimiz ham bebaho. Lekin lekin qanaqadir ikki o'rtada kelishgan yaxshimikin deyman-da, mana sizlardan oldin kelgan qatnashchilarimiz xalq tanigan xonanda Zohida bilan Malika Egamberdiyevalar o'tirishdi, mana kelishsa bo'ladi-ku, opa singildek achom-achom chiqib ketishdi. Endi ertaga to'yda nima bo'ladi bilmadim, lekin har holda qo'zg'olon shouda ahil bo'lib chiqib ketishdi. Sizlar ham ijodiy hamkorlikni to'xtatmanglar. Bu mani qo'shig'imni aytmadi deb siz bunga yozmay qo'ymang tag'in. Hali Dilshodni karyerasi oldida o'sishadi, xudo xohlasa. Bilasizmi nima? Men u ijod o'zgaligiga, lekin shaxsan o'zlarini juda qattiq hurmat qilaman. O'shaning uchun keyingi safar ishlamayman degan narsa emas. Men ham hurmat qilaman, men ham hurmat qilaman. Yozdim, aytmasam. Sovg'a mo'g'a. Ayol kishini ko'yinni olish kerak. Ko'rsatuvdan chiqiblar beraman. Ayol kishi yaxshi gapni gadosi. Qachongacha o'rgataman senga? Bo'ldi. Ustozing o'rgatmaganini menga o'rganasan. Xullas kalam, she'r yozishdan siz charchamang, xonish qilishdan siz charchamang. Ahilchilik birosay madorida yaxshi asar yaratilsa, bizning xalqimiz, muxlislarimiz maza qiladi. O'shaning uchun kelishib-kelishib yaxshi narsalarni ijod qilaveringlar. Nargizxon sizga rahmat, Dilshodbek joningizga sog' bo'lsin. Hamkorlikni yo'qotmanglar. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Rahmat. Biz yashab turgan dunyoda yana bir dunyo bor. Bu she'riyat dunyosidir degan ekan. Qo'zg'olon shouning navbatdagi soniga nuqta qo'yishga chog'lantirar ekanmiz. Ijodkorlarni taklif qilishga qildik. Ijodkorlar orasidagi munosabatlarni qanchalik yoritoldik, qanchalik yoritolmadik bu sizlarga havola. Lekin
هر بیت تشریف بیرون سنتکار ایجادکار اوز حقیقت نهایی که حرکت کرده که اینگی ساندست در بین دیدار لشکن چه حیلش پرمز اما مولیلک خوزغالاندن اوز است رسن لیکن بعض بعضی خوزغالان خود ترگنم مقل چل هدر شد ها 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 یشه